hech qanaqa foiz yo'q, unda yillik 30% yoki rastrochka bo'lib to'lash unaqa narsa yo'q. Bir so'm pulsiz emoch sizniki. Hozir Jack emoch avtomobilingiz tekinga yutishlari mumkin. Bu avtomobilimizni tekinga. Bir so'm pul. Bir so'm pul. 30% kredit emas, rastrochka ham emas. Siz tekinga olib chiqib ketasiz. Shuman o'yin o'ynanadi, barabandan chiqqan ishtirokchiga Jack emoch avtomobilni 20 ming dollarlik mashina shu tekinga berdi. Bir so'm pulsiz M3 mashinasini olish mumkin. Hech qanaqa foiz yo'q, unda yillik 30% yoki rastrochka bo'lib to'lash unaqa narsa yo'q. Bir so'm pulsiz M3 sizniki. Xo'p, videorolikni ko'ringlar, batafsil hammasini tushuntirib o'tamiz. Sergelida Tashkent Motors glavniy ofisida mehmonmiz. Assalomu alaykum, Sardorbek yaxshimisiz? Siz yaxshi kelibsiz. Bir so'm pulsiz M3 obunachilarimizga sovg'aga. Nimaga bunaqa bo'lyapti bu? Xo'p, Jack emoch avtomobilimiz boshidan aytib o'tamiz, maksan yo oxirida o'rtaroq oxirida aytamiz. Ayting, qanaqa xohlasangiz shunaqa ayting. Xo'p. Hozir Jack emoch avtomobilimiz tekinga yutishlari mumkin. Bu avtomobilimizni tekinga. Bir so'm pul. Bir so'm pul. 30% kredit emas, rastrochka ham emas. Siz tekinga olib chiqib ketasiz. Shumaniki bo'lishi mumkin. Shunaqa. 20 ming dollarlik mashina pashdi. Shunaqa. Meniki bo'ladi. Tekinga olib ketdi. Olib ketib bo'ladi. Xo'p, buni yutib olish uchun bizda bilasiz, Bat Emitni mikroavtobusdan kirib kelgan. Tashkent Motors avtosalonga. O'shalardan birini xarid qiladida. O'sha 40 ta bab xarid qilgan mijozlarimiz o'rtasida nima o'yin o'ynanadi. Barabandan chiqqan ishtirokchiga Jack emoch avtomobilni 20 ming dollarlik mashina shu tekinga berib yuboriladi. Xo'p, bundan tashqari 3 masalan 40 ta bab bo'ladigan bo'lsa, 40 ta babdan 39 ta ishtirokchi quruq qo'l bilan bunga qaytmaydi. Har bitta mijozimizga Neonline'dan 7700 original antiradar qo'shib beriladi va undan tashqari yana qo'shimcha sovg'alar beriladi aka. Bu narsalar videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, bittagina like qo'yib qo'yinglar. Biz hozir M3 haqida to'liq ma'lumotlarni olamiz. Qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Bu yuraklarini ko'rsating, bir motorni oching. Qanaqa motor, garantiyasi qanday bularning? Bu avtomobilimiz aka 1.8 atmosferli motor bo'lib, O'zbekiston sharoitiga moslashtirilgan ekonomli motor bo'ladi aka. Mana 1.8 atmosferli motor, Grandjet motor bo'ladi, yaponski motor. Bilasiz, endi Yaponiya mahsuloti ancha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, bular garantiya motorlari demak. Motor, korobka, zadni mostiga 1 yil garantiya beramiz avtosalonimiz nomidan. Bemalol agar motor, korobka, zadni mostlarda biron bir nosozlik bo'ladigan bo'lsa, keladilar, servisimizga ko'rsatib, tekinga obsluga qilib ketadilar. Tushunarli. Xo'p, Jack M3imiz hozir o'zi bav emas, Jack M3 olmoqchi bo'lganlarga nalichida bormi? Nalichida oq-qora ranglardan bemalol tayyor turibdi, keladilar, yarim sotishga nomlari shu sifat bilan chiqib ketadilar, naqd to'lov bilan. Lekin bitta zo'r joyi, agar bavga qiziq bo'lsa, bav olsa, ham bav olib, ham emoch, ham bav, ham emoch yutarsan. Xudo beramasa, ikkalasini birdan berib olar ekan, ha? Shunaqa. Xo'p, mana aka, salonlarga saloniga kiramiz. Bu Isuzu'larni endi joylashamiz. Endi aka, bu emochda aka ko'proq biznes, nima deydi, tirikchilik qiladigan odamlarga tavsiya qilamiz. Biznes. Mashinamiz, bu gidravlika elektroni qanaqa? Usilenniy gidravlika bo'ladi rulimiz aka. Usilenniy gidravlika bo'ladi. Va bu yerdan faralarni rigrovka qilib, o'z bilasiz, oddiy mashinada nima qilib turadi? Hamma narsa bor. Shunaqa. Xo'p, maksimal 220 ko'rsatyapti hozir. 220 ko'rsatadi aka. Bu mexanika. Mexanika 5 tali bo'ladi. 5 bosqichli korobka, monitor, Android monitor, YouTube, konditsioner bormi unda? Konditsionerlari bor aka. Konditsioner pechka, orqasi ham bor, orqada yo'lovchilar uchun. Bu qo'limiz qo'yish uchun juda ham zo'r. Podstakanlik hammasi bor. Mana bu kalit. Manaki. Gentraga nima shunaqa pul bermadinglar-ya? Xo'p, marhamat. Ey qarang aka. Bu avtomobilimiz ko'p kishi aytadi, masalan, bu mashinani bilmaydigan mijozlarimiz bor. Jack M3 avtomobillar 8 plus 1-ku. Ko'p kishi aytadi, D kategoriya emasmi deb so'raydi. Yo'q, asonaqa emas, 8 plus 1-ga har doim B kategoriya so'raladi aka. B kategoriya bemalol haydasalar bo'ladi. Demak, B kategoriya bilan shu mashinani B kategoriya bemalol haydasalar bo'ladi. Haydash mumkin bo'ladi. Marhamat. Orqada orqada ko'rib tursan, konditsionerlar bor, har mijoz mijozlarimiz isib ketmasligi uchun endi bu yoq yoz bilasiz, masalan, mana kerak bo'ladi. Bu orqada linonim bo'ladi. Linonim bo'ladi, zavodski. Mana orqada 100 ming portlari ham bor ekan. Bu yerda 100 port yana yotibdi turib. Har biriga alohida-alohida. Alohida-alohida 100 port. Bu o'sha kapitanskiy zina deymizmi? Alohida ligrovka bo'ladi har biri. I mashinamiz haydov qismiga keladigan bo'lsa ekan, oldi amortizator bo'ladi, orqa resor plus amortizator bo'ladi. Ha, oldimizda hozir faqatgina amortizator. Amortizatorni o'zi. Orqa resor plus amortizator. Tormoz nois qismi old diskli orqa baravanlik bo'ladi.
bu yerda ko'rsatib qo'ysak ko'rinar. Ko'rasiz ha, barabanlik bilan. Endi resor nima uchun? Resor masalan buni yuk tashish uchun ham ishlatsa bo'ladi bemalol. Orqasi sidenalarni olib tashab, va yukni olsa bo'ladi. Orqada zadni kamera, zavodski zadni kamera, E4da patronliklar bor. Zavodski mana. Endi buni agar odam tashishga liniya qo'ymoqchi bo'lsa, men orqaga liniyada nimalarni, o'sha tomonlararo liniyalar uchun pasajerchilarni, nimalar, yuklarini, yuklarni bemalol qo'yib ketaversalar bo'ladi aka. Qo'yib qo'yishlar mumkin. Zapas i bunga ko'pchilik liniyaga oladi bu avtomobilimizni. Endi nima qilsa, gaz o'rnatsa bo'ladi. Metan propan bemalol tushsa tushadi. I metan propan qatga qo'yiladi. Tegida ana zapaskan tegiga, zapaska tegiga, zapas balon tegiga bemalol metan propan ham qilsa bo'ladi. Xo'p, endi metan propan haqida ham o'zroq ma'lumot berib o'tamiz. Bitta 65 tali i bitta 30 tali qo'ysalar bo'ladi. Bemalol i 95 ta bo'ladi. Bu bilan avtomobilimiz kamida 300 km yurib beradi. Demak, o'sha bitta zapravkada 300 dan oshiqroq metan yurib beradi. Endi men maslahat beraman, mashinaga propan qo'shdi, bilasiz, endi metan ozroq men o'zim uylashim bo'yicha ozroq apasniroq, xavfliroq deb o'ylayman. Endi propan maqsad suyuqku ham aktani balandroq, propanni ham mashinaga yurishga yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Demak, Tashkent Motors'da shunaqangi aksiya bo'lib turibdi. Xohlasa agar E3ni bir sim pulsiz yetib olishlari mumkin, bav xarid qilib. Agar E3 xarid qiladigan mijozlarimiz bo'lsa, ularga ham yana aksiya bor. Xo'p, aksiyamiz shundan iborat. Agar mashinani 19500 dollarga xarid qiladigan bo'lsalar, biz ularga nima qo'shib beramiz? Polik video registrator qo'shib beramiz. Polik video registrator, pilisos, xo'p, yana nima qo'shib bersak bo'ladi? Polik video registrator, kompressor, balon damlaydigan nasoslar, hammasi qo'shib beriladi. Shunaqa, i yana vazuj filtr, kolodka, shaymaydi, narsalar qo'shib beriladi. Bu Jack E3 o'zi naqd pulga olmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun necha pul hozirgi kunda narxi? 19500 dollarga tayyor turibdi. 19500 dollar. Agarda men bonuslaring kerak emas desalar, naqddan kesib beramiz. Ha, demak tushunarli. Narxida yana savdosi bor, bonus berilmaydi. Kreditga boshlang'ich, mana siz sotyapsiz, sotuvchisiz. Necha ming bilan kelib mijozni olib ketishyapti? Necha ming dollar kerak minimal, eng kami? Kamida endi shu mijozga kelib 75 million, 72 million shunaqa qilib olib ketdi. 6 ming dollar atrofida. 5,5 ming, 6 ming dollar. Shunaqa. Endi men aka 6 ming dollarga endi ko'p kishi aytadi, men bitta Gentra olaman, bitta Cobalt olaman deydi. Aka Cobaltni olganingizdan keyin nima qilasiz? Yandex'da taksi qilaverasizmi? Topadigan pulingiz aka undan ko'ra men E3 olsalar mana bitta zakazga chiqadilar to'yga. Har bitta klientingizdan narx 100 ming so'mdan olsangiz ham normal summa bo'ladi. Gasitsiyaga qo'ysangiz bo'ladi avtomobilni. Pochta yo'nalishi bo'yicha maktab, bog'cha, bog'cha, bog'cha. Любой yo'nalish bo'yicha ketaveradi bu mashina. Non topardi bu. Tushunarli. Xo'p, endi qarang. Bav dedik. Bavlarni qanaqa pozitsiyalari bor? Bavlarning narxlari necha pul ular? Bavlarning narxi hozir kunda komfort mexanika, komfort luxury variant deb ikki ta bav bor, ular ikki xil pozitsiya. Shunaqa. Mexanika hozir kunda через банк olib chiqib ketadigan bo'lsalar 28 ming dollarga, nima? Bav luxury esa 31 ming dollarga turibdi hozirgi kunda. Oq qora ranglardan tayyorlanadi. Endi u haqida bavlar qanaqa bo'ladi, o'yinda qanaqa ishtirok etishi mumkin? O'zi misol uchun hozir o'sha bavlar sotilgandan keyin topshirish marosimi bo'ladimi bu ochiqcha? Bo'ladi. Eslasangiz aka, bundan oldin Jack E3 va Jack M4 xarid qilgan odamlarga 23 dekabrda bo'lgan. 23 dekabrdan maqgandik. Mashina 150 ta ishtirokchi ichida. 150 tani ichida bir kishi edi aka. Hozir endi 40 tani ichida bitta. YouTube olish imkoniyati juda ham ko'proq endi shunda. Shunaqa. Endi qarang, u paytdan 150 tani ichidan har bitta odamga biz podarka bermagandik. Har bitta agar maksimal 10 ta ishtirokchi bor, 10 ta g'olib bordi, bittasiga avtomobil, qolgan 9 ta ishtirokchiga 300 dollarlik nabo qo'ygandik. Tushunarli. Xo'p, hammasi tushunarli. Ekranda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bespilotni konsultatsiyasidan bo'ladi. Ularni aytib o'tdingiz. Motori, gaz qo'ysa garantiyasi, servis, zapchasti, muammo yo'q hammasi. Muammo yo'q. Ortiqchasi bilan kelib. Mana shu yerda mana shu yerdan ko'rsatib qo'ysa bo'ladi. Zapchas do'kon tashqarida mana. Zapchaslar kerak bo'lsa, shu telefon qilaversizlar aka. Hamma hamma tomonlar yordam beradi. Zapchasi kitaysiki mashina yana. Ko'rasizlar, avtosalonimizning yonida zapchas do'kon turibdi. Orqada servisimiz. Orqada gaz ustanovka servis bo'ladi. Bemalol kelib servis tomonidan hamma narsasi naqd ketsalar bo'ladi. Bittagina like qo'yib qo'yinglar, mehmonlar obuna bo'linglar, fikrlanglar. Bosh sasiya kommentariyada yozinglar, mashinangizga ma'qul bo'ldimi, naqd arzimaymi desa uzr aka oldindan. Akajon, rahmat ma'lumotlar uchun. Konsultatsiya bepulatni telefon qilganda javob berish qolar faqatgina. Bemalol telefon qilsinlar agar bironta yana savollar tug'ilgan bo'lsa. Rahmat. Batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Tashkent Motors Sergelidan video rolikimizni yakunlab qo'yamiz. Qo'llab-quvvatlab kuzatib turgan hammaga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin.